Assalomu alaykum Instagram, barchaga xayrli kun. Charchama yapsizlarmi? Savollaringiz yaxshimi? Mana hozir men ayni damda sevimli ishxonamdaman, Shahzoda Boutique Ateliyada. Mujozlarim uchun maxsus libos tikish bilan bandman. Bu ham bo'lsa, Dilara ismli qiz uchun 10 ta libos. Ushbu liboslar deyarli kolleksiya, chunki mujozlarimni sarpo liboslari ba'zida 10 ta, ba'zida 15 ta bo'ladi. Bu albatta mijozni xohishiga qarab. Bugun ushbu safarga mijozimiz Dilara bizga 10 ta libos buyurtma berdilar. Albatta mana hozir yakshanba bo'lishiga qaramasdan ishlab o'tiribman. Ko'rishingiz mumkin, marhamat, tillarangdagi libos. Birinchi liboslari shohona uslubda bo'ladi. Menga shohona uslubdagi liboslar juda ham yoqadi, sababi shohona uslubdagi liboslar mana shunaqa go'zal bezaklardan va qo'l mehnatlaridan iborat bo'ladi. Bu albatta menga boshqacha zavq bag'ishlaydi. Mana ko'rishingiz mumkin. Albatta liboslarim tayyor bo'lgandan keyin Instagramga joylashtiraman, ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Ko'pchilik savol berayapti, Shahzoda Boutique Ateliyada ish davom etayaptimi va mijozlar qabul qilayapsizmi deb. Albatta, mijozlarni qabul qilayapmiz. Tinimsiz ravishda, hattoki ulgurolmayapmiz desa ham bo'ladi. Mana yakshanbada ham ishlashga to'g'ri kelyapti. Barcha ayol va qizlarimiz bemalol tashrif buyurishlari mumkin. Istasalar kundalik uslubdagi liboslar, xohlashsa oqshom liboslari, xohlashsa sarpo liboslari, ansambl liboslarini buyurtma berishlari mumkin bo'ladi. Ha, aytgancha bugun 21 bo'lsa, 21, 22, 23 inningga Zo'r TV telekanali orqali katta kasting berilgan edi. My Atelier reality show. Ushbu show uchun tayyorgarlik ko'rayotgan qizlarga omad tilab qolaman. Sizlar bilan biz inningga ko'rishamiz Zo'r TV telekanalida. Zo'r TV telekanali albatta Ashxobod parki yaqinida joylashgan. Agarda manzilni topolmasangizlar, o'sha park atrofidagi xolagan odamlardan so'rasangizlar, manzilni tushuntirishadi, kelishishingiz mumkin bo'ladi. Turli xil savollar tug'ilishi mumkin. Albatta hamma savollarga javobni biz 23 aprel kuni soat ertalab 9:00 da syomka mobaynida va shu majlis deymizmi, kasting deymizmi, shu kastingda hamma savollarga javob olishingiz mumkin bo'ladi. Sizlar bilan inningga ko'rishamiz. Kimda-kim dizaynerlikka, tikuvchilikka, shu dizayn konstruktorlikka, umuman bichishgami, shu dizaynerlik sohasiga daxldor bo'lgan qanday sohaga qiziqsa, hunarmandlikkami, marhamat tashrif buyurishingiz mumkin bo'ladi. Sizlar bilan ko'rishamiz, suhbatlashamiz. Va albatta syomka bo'ladi. Sog' bo'linglar, ko'rishguncha sizlar. Sizlarni yaxshi ko'raman, hurmat bilan Shahzoda.